Namanganga kelganingizda borish kerak bo'lgan. Top 3 ta lokatsiyani ko'rsatamiz. Birinchi lokatsiya. Bu afsonalar vodiysi. Ushbu joyga kelganingizda mana shu attraksionga chiqishni tavsiya qilaman. Men sizlarga ushbu attraksion hamda ortimdagi ushbu charxpalakka chiqishni tavsiya qilaman. Ushbu ikkala attraksion ham chinakam kayfiyat va adrenalin bera oladi. Ta'kidlab o'taman, ortimdagi ushbu charxpalak O'rta Osiyodagi eng yirik charxpalaklardan biri hisoblanadi. Bizda ikkinchi lokatsiya. Chust tumanidagi o'sha mashhur ekopark. Yozning jaziramasida parkda aylanishga nima bor deganlar. Bu yerga kelganingizdan so'ng fikringiz o'zgarishi aniq. Parkdagi birinchi attraksion. Yuqoriga chiqib butun chustni tomosha qilishingiz mumkin bo'lgan o'sha mashhur charxpalak. Bu parkda o'sha trendda bo'lib turgan balandligi 25, uzunligi 120 metrdan iborat osma ko'prik ham joylashgan. Yaqinda kanat ishga tusharkan. Maroqli hordiqdan so'ng chust oshi bilan taomlanishingiz ham mumkin. Bu yerda nafaqat biz ko'rsatgan attraksionlar, balki ko'plab attraksionlar mavjud bo'lib, bemalol maroqli va zavqli hordiq chiqarishingiz mumkin. bizda 3-lokatsiya. Ochiq osmon ostida joylashgan Axsikent yodgorliklari. Siz bu yerda 1-3 asrlarga tegishli eski shahar qoldiqlarini ko'rishingiz mumkin. Chinakam madaniy hordiqdan so'ng siz bu joyga kelib, boy tariximiz haqida kerakli va foydali ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Ko'rsatgan manzillarimizdan qaysi biri sizga ko'proq yoqdi? Siz Namanganni diqqatga sazovor joylardan yana qaysi birlarini bilasiz? Izohda yozib qoldiring. Va bu videoni Namanganga kelmoqchi bo'lgan barcha yaqinlaringizga yuborib qo'ying.